Assalomu alaykum. Men ismim Durduqulov Behruz. İşim şu yerde. Ayolim Yangiyo'lli. Şu yerde oila qurdik. Hozir kvartirada turibmiz. Shu yoningizdan kelishimizning maqsadi kelajakda ish o'rin ochish, yoshlarni musiqa yo'nalishida o'rgatish. Keyin shu uy masalamiz bor edi. O'shani subsidiya qilib sizdan yordam so'rab kelgandik. O'sha tarbiya berishda ozgina o'zingizni majburni singlim tajribasi kerak bo'ladi-da. Hayotiy tajriba kerak bo'ladi, ish tajribasi kerak bo'ladi. Agar shu tajribani ozgina bo'lsa ham tajribani orttirib keyin shu yo'nalishda o'zingiz mustaqil ishingizni boshlasangiz, menimcha yaxshi bo'ladi. Undan keyingi yo'nalishlar esa biz yordam beramiz. Bino kerak bo'lsa, biz davlat xususiy sherikchiligi asosida joy ajratib beramiz, o'zingizga to'garak olib beramiz, to'garak ochib beramiz. Kerak bo'lsa, imtiyozli kreditlar bilan o'sha imtiyozlarning hammasidan foydalanishingizga biz yordam ham qo'llab-quvvatlaymiz. Menimcha, agar shunday yo'nalishda boshlasak yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Uyli joyli bo'lish uchun mana sizda ish o'rni bo'ladi. Ish o'rni bo'lgandan keyin subsidiya ajratiladi. Uni 32 million oldingi to'lovi bor. 32 million oldingi to'lovi davlat tomonidan to'lab beriladi. Siz qolganini yillar davomida oyma-oy to'lab borasiz. Uyli bo'lishingizga hech qanaqa e'tiroz bo'lmaydi. Eng asosiysi uyni o'zingiz tanlaysiz. Xohlasiz Yangiyo'l shahrida, xohlasiz Yangiyo'l tumanida, xohlasiz Toshkent shahrida. Lekin eng asosiysi 32 million so'm sizga oldingi to'lab beriladi. Subsidiya bo'yicha komissiyaning birinchi o'rinbosari xalq qabulxonasi mudiri hisoblanadi. Xalq qabulxonasi mudiri fuqarolar bilan gaplashadi. Ularning dardini eshitadi, biladi. Ana o'shaning uchun shunaqa bizda vakolat bor. Xudo xohlasa uylik joylik bo'lasiz. Uy joy olishda subsidiya masalasi ilgari talablar bor edi. Shu talablardan kelib chiqib ko'p odamlarimiz subsidiyani olishga muvaffaq bo'lmayotgandi. Masalan, oylik maoshlari agar yo'q ko'p belgilangan miqdorda yo'q kam bo'lsa ham u kishiga u oilaga uy joy berilmasdi. Yoki boshqa talablar ham bor edi. Yoki kadastr qilinmagan uy joylar bo'lsa unga ham subsidiya berilmasdi. Endi hozir ana shu odamlarimizni fuqarolarimiz murojaatlaridan keyin ma'lum ma'noda o'zgarishlar bo'lib chiqildi. Ana shu subsidiya bilan bog'liq o'zgarishlar haqida gapirsangiz. Har bitta subsidiyaga oldingi ish haqqi deb savol javob bo'lardi. Hozirgi narsada hech kimni oylik daromadi bo'lishi eng asosiysi prezidentimiz topshirig'i bilan 32 million so'mdan boshlab subsidiyani birinchi to'lovini prezident tomonidan to'lab beriladigan bo'ldi. Demak, subsidiya degani u qaytib olinmaydi, qaytib olinmaydi, bu yordam. Eng asosiysi xalq qabulxonalarini o'sha subsidiyani o'tkazadigan komissiyani o'rinbosari qilib tayinladilar. Xalq qabulxonasi ko'proq murojaatlar bilan ishlaydi. Kimlarni biladi? Hokimning birinchi o'rinbosari komissiyaning raisi. Lekin xalq qabulxonasining mudiri komissiyaning birinchi o'rinbosari. Ana o'sha narsani xalq qabulxonasining mudiri komissiyaning raisiga o'zini iltimos bilan kirgizadigan vakolat berildi. Va albatta shu oila, shu inson uyjoyga muhtoj ligini biz xalq qabulxonalarining mudirlari isbotlab berishga vakolatimiz bo'ldi. To'lov qobiliyatiga ega bo'lgan oilalarga hozirgi subsidiya orqali uylar beriladi. Talab shunaqa bo'yaptiki, doimiy daromadga ega bo'lsin degan talabimiz. Bankirlar shartnoma tuzadi. Doimiy daromadga ega bo'ladigan yo er yo xotin. Chunki ham ikkoyi ham doimiy daromadga ega. Faqat bitta narsani shu men tushunishim bo'yicha ishlik odamlar. Bularning hammasi ishlik. Ishlaydi, yosh oilalarimiz ishlaydi, hammasi ishlaydi. Lekin kunlik daromad emas, oylik daromadga ega bo'lgandan keyin bular bilan bankirlarimiz shartnoma tuzadi. Keyin Ulug'bek aka bir jihati ma'lum bir kvadrat metrdan oshib ketmasin degan talab ham bor. Yo'q, u narsa prezidentimiz topshirig'i bilan bu narsa yo'q bo'ldi. Yo'q bo'lganining sababi bizning fuqarolarimiz, ayniqsa ko'p yosh oilalarimiz bu narsadan sal qiynalib turardi. Bu narsa bekor bo'ldi. Xohlagancha 70 km derdik, oldi, udi. Hozir hammasi bekor bo'lib, xohlagancha olishi mumkin.
Bola pulu masalası hem bugün günde en dozda müracaatlardan bir sıfatla kararlı yaptı. Şimdi Vazirlar Mahkemesi'nin uşa belirlenen kararı bu için onların talepleri var. Taleplerde mesela ikide yeri hatına kadar işlemi etken bu ise onların bola pulu verilmesi. Ya ki aile maaşları ikide yeri hatındaki her aile başı azalarına nispeten hesablarına 240 bin sümünü aşıp gitse hem verilmesi. Yok ki normlarda yengil avtomaşini bo'lsa, ma'lum bir vaqt 6 yil muddat ichida olingan bo'lsa, unga ham berilmasi bilan bog'liq murojaatlar ko'pligi uchun endi hozir muammo paydo bo'lyapti. Mana shunday murojaatlarni qandaydir yechim topsa bo'ladimi? Asosan bir kunda bir 20-30 odamni qabul qiladigan bo'lsak, xalq qabulxonasida murojaat bilan. Asosan ko'proq kelinlarimiz kelib, bola puli so'rashadi. Bu masalamiz ko'tarib hujjatlarni yig'ib faqatgina Yangiyo'l shahar emas. Toshkent viloyatidagi hamma xalq qabulxonasi mudirlari, Toshkent viloyati, boshqa viloyatlarning hammasi taklifni berdik. Sababi 440 ming so'mdan oshib ketsa, pensiya jamg'armasi pulni chiqarib bermaydi, bola pulini. Biz uni so'radikki, bola tug'ildimi? Farzand tug'ildimi? Mana hozir oldin 2 yoshgacha edi. Hozir 3 yoshgacha ham qilib Vazirlar Mahkamasining qarori chiqdi. Lekin kim bo'lishidan qat'iy nazar. 440 mingdan oshiq oila oladimi, onasi oila oladi, otasi oila oladimi? Yo'q. Bola 3 yoshga kirguncha bola pulini berish degan masalani biz ko'tarib chiqdik. Endi xudo xohlasa, men o'ylaymanki, bu masala respublika miqyosida hal bo'ladi. Xorijiy mamlakatlarda ikkita yosh nikohdan o'tgandan keyin ularning hisobiga kredit miqdorida 15-20 ming dollar miqdorida mablag' qo'yiladi. Va agar ular oradan bir yil o'tgandan keyin farzandli bo'lsa, o'sha qo'yilgan 15-20 ming dollar miqdoridagi mablag' shu oilaga yordam sifatida beriladi, kreditdan voz kechiladi. Uni ustiga qolaversa, mana o'z bilasiz, hamma odamlarimiz ham yaxshi biladi, oilada farzand dunyoga kelgandan keyin u albatta qo'shimcha o'sha ona sutidan tashqari qo'shimcha o'sha oziq-ovqatga ehtiyoji bor. Undan tashqari chaqaloqqa taglikka ketadigan unga mablag' kerak. Mana shularni e'tiborga olgan holda agar o'sha bola puli siz aytganingizdek hammaga agar beriladigan bo'lsa, har bir xonadonda dunyoga kelgan farzandiga beriladigan bo'lsa ertaga bu farzand dunyoga kelib katta bo'lgandan keyin mamlakatni, hukumatni yordamini esdan chiqarmaydi. Qolaversa shu vatanga xizmat qiladi, shu vatanni faxrli o'g'loni sifatida ertaga meni davlatim, hukumatim menga chaqaloqli paytimda yordam bergan, mehr ko'rsatgan, men shu vatan uchun xizmat qilaman degan fikr va niyatdan paydo bo'ladi. Har bitta farzand vatanni o'g'loni, vatanni qizi bo'ladi. U ishlaydi. Daromad topadi. Daromaddan soliq to'laydi. Soliq qayerga to'lanadi? Davlatga to'lanadi. Xuddi o'ziga o'xshagan kichkintoylarga bu narsa boyaga aytganingizdek bola pulib ketadi. Yoshlarimizni, o'zimizni, farzandlarimizni men o'ylaymanki, ko'zini to'q qilib, birovga muhtoj qilmasdan turib tarbiya qilib, oliy ma'lumotli qilsak, ularni hammasidan qaytadigan bo'lsa hozir qudratli davlatmiz, lekin bundan ham qudratli bo'lib ketadimiz davlatimiz. Hayot davom etar ekan, tiriklik olami mavjud ekan, unda quvonchlar, yutuqlar, omadlar bilan birgalikda yechimni kutayotgan masalalar, murojaatlar va muammolarning bo'lishi ham tabiiy. Mana bugun biz Yangiyo'l shahridan tayyorlagan ko'rsatuvimizda bir necha masalalarga e'tibor qaratildi. Xususan bugun o'sha Bog'bon mahalla fuqarolar yig'ini hududida amalga oshirilayotgan bir necha yillik muammo yechim topayotganligini, yo'llar asfalt qilinayotganligini, obodonchilik ishlari amalga oshirilayotganligini, shu bilan birga aholiga berilayotgan uy joy bilan bog'liq subsidiya masalalaridagi katta imkoniyatlar haqida so'z yuritildi. Va yana yechimni kutayotgan murojaatlardan biri sifatida bola puli bilan bog'liq murojaatlarni borini e'tiborga olib, ana shu murojaatning yechimi bilan bog'liq takliflar yuqori idoralarga berilayotganligini guvoh bo'ldik. Demak, bugun ko'rsatuvimizni mana shu nuqtada yakunlaymiz. Qolaversa keyingi ko'rsatuvlarimizni ham xalq bilan muloqot ijodiy guruhi doimo sizning xizmatingizda. Xayr-salomat bo'ling.